Bitta заправка da 700 kilometr trassera пробег ni dirs dirs uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Barcha bonuslari bilan, 65 talik gaz bilan, original jihozlari bilan 4 поколение установка qilib berildi. Narxi, do'stlar, супер мега скидка narxida 3 million 200 ming so'mga. Bonuslarini bitta-bitta sanab o'tamiz. Программа, прошивка, motor, коробка, пульт заводящий, tablosiga, suv datchigigacha qilib berildi, do'stlar, 3 million so'mga. Ko'ryapsizmi? Foydalanib qoladigan joy. Qo'yilgan jihozlarimizni bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz Stag Go Fast 200, original chempion bo'lgan блок управления miz hisoblanadi. Original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz original 01 форсунка, Polshada ishlab chiqariladi. Original Action kompaniyani X reduktorlari bilan установка qilib beriladi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, aksiyamiz doirasi chegaralangan, foydalanib qoladigan joyi. Pastdagi raqamlarga bemalol telefon qilib, batafsil yana ham ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bundan tashqari, barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, obunachilarimizga alohida bonuslarimiz mavjud, do'stlar.